Odam bir-biriga. Hurmatli подписчик lar, keyingi mashinamiz Tracker 2 mashina. Bu mashinamiz o'zida родной bog'lanib turibdi ekan. Biz ularni hisoblab olib, o'rnina mini robotlarni установка qilib berganmiz. 225 60 17 размер da bo'ladi. Protektorlarni bahobar qo'yasizlar, yumshoq, sifatli ballonlarni shunday установка qilib berganmiz. Shuning original diska ballonlar bo'yicha bemalol ballon markaz Delmar do'konimizga murojaat etaverasizlar. Hurmatli подписчик lar, navbatdagi mashinamiz Gentra mashina. Bu mashinamizda Charm brendidan 195 60 15 размер da shunday yumshoq, sifatli ballonlar qo'yib qo'yganmiz. Bu Charm ballonning чистый originali hisoblanadi. Ko'pchilik ish o'rnidan bilsa kerak, shunday original ballonlar bo'yicha bemalol do'konimizga murojaat etaverasizlar. Kallangiz gazon. Navbatdagi mashinamiz Chery mashina bo'ldi. Bu mashinamizda Charm Pol brendidagi Katecho ballonlarni установка qilib berganmiz. 215 55 17 размер da bo'ladi. O'zimda turgan родной ballonlarni hisoblab olib установка qilib berganmiz. Kimga shunday sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, hammangiz do'konimizga kutib qolamiz. Navbatdagi Cobalt mashinamizga Charmco brendidan Satecho ballonni qo'yib berdik. Xudo xohlasa, kilometrlari 80 ming garantiya buni. Sifatli ballon, og'amiz bundan oldin ham shu ballonda ekan, yana shu ballonni qo'ydik. Chunki ishonchini oqlagan. Shunday ishonchli xizmatda ballon markazi Denmarkda bilasiz, og'a. Rahmat ishonchingiz uchun. Sizlar bizdan arziman подарка. Kelsangiz, любой vaqt og'a, сухой tuman ham urib beramiz. И buni крест tashida vaqtimdan kelasiz, ko'zlamiz. Shundaylar shu narxni ichida og'a крест tashlab beramiz. Shunday sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, ballon markazi Delmarga kelaverasizlar. Og'a, rozimisiz? Чётки mi hammasi, baho, servis hammasi yoqdimi? Души ganglar. Чётки hurmat qiladi. Rahmat katta hammaga. Kelaverasizlar, xizmatdamiz. Hurmatli подписчик lar, keyingi mashinamiz Damas mashina. Damas mashinamizda 13 размер da komplekt diska ballonlar qo'yib berganmiz. Ballonidagi esa Grand Trek balloni, diskamizda esa Azara diskasi, bu vertolyot diskasi deb aytiladi. Turishlarini bahobar qo'yasizlar. Shunday sifatli xizmatlar bo'yicha hammangiz do'konimizga kutib qolamiz. Ballon markaz Derman.